Poytaxt mamlakatimiz yuragi desak yanglishmaymiz. Uning aholisida yutuq va aksincha muammolar, kamchiliklar, shunga monand mas'uliyat ham katta albatta. Bo'lib o'tgan xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 42-chi sessiyasi ana shunday masalalar muhokamasiga bag'ishlandi hozir shu haqda. Aholi turmushini yaxshilash, kambag'allikni qisqartirish, ijtimoiy-iqtisodiy sohada manfaatlarni himoya qilish yuzasidan qonun hujjatlari talay. Ammo ularning ijrosi amalda qanday? Oxirgi vaqtlarda temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari kabi iboralarni tez-tez tilga olmoqdamiz. Aslida bu daftarlarga kiritilganlar dasturda belgilangan tartibda imkoniyat va imtiyozlardan foydalana olyaptimi? Savollar ko'p. Ularni esa xalq vakili bo'lgan deputatlar aholi nomidan mutasaddilar yetkazishdi. Bir ayolni yoshlar daftariga kiritdik. Davolanishiga mablag' kerak edi. Boshida 27 million va'da qilishdi hokimiyat. Bo'lmadi, keyin 4 sektor rahbarlari buyruq o'tkazganda 11 million beramiz deb va'da qilishdi. Haligacha bir til berishmadi deb, keyin 1 sektordan menga qo'ng'iroq qilib aytishdiki, opalarda biz berolmaymiz yoshlarga. Yoshlarga bir til berishmaydi. Haqqimiz yo'q yoshlarga berishga. Siz buni akt qilingdi, temir daftarga o'tkazing. O'shanda mablag' berishga haqqimiz bor dedi. Pul beradigan bizamiz jamg'arma. Mana men yana bir bor o'qib beraman. Yoshlarga quyidagi yo'nalishda moddiy yordam berishimiz kerak. Moddiy yordam pul ko'rinishda davolanish. Alohida aytdim, davolanish qarin. Psixologik yordam va boshqalar. Boshqalarga endi bu yoq chegarasi yo'q. Ilgari mablag' bo'lmasdi, hozir mablag' bor, ishlata olmaymiz qopol qo'ytganda. Bor yo'g'i o'sha 5 milliard, 10 milliard mablag' yordam ko'rsatgan bo'lsak, bu yerda 20 milliarddan oshiq yana pul turibdi. Bu hozir chorak yakuni bilan bu jamg'armaga yana pullar tushadi. Shuningdek, madaniy meros mavzusi ham sessiya ishtirokchilarini yana bir kara jonlantirib yubordi. Xususan zamonaviylik ortidan quvib, ayrim qadrsizlanib, yo'qolib borayotgan tarixiy merosni saqlab qolish zarurati ta'kidlandi va munozaralarga sabab bo'ldi. Nega Toshkent shahar tarixiy obyekti bor, bilasiz? Qachon qilib bitib qolgan? Bu yunusabat mana tarix olimi turibdi akademik. Bitta faqat bu bo'lmagan, atrofi bog' bo'lib, har bir bog' anorzor alohida, behzor alohida, uzumzor alohida va hokazo. Hozir hamma yog'ini sotib, uchastka shimolini uchastka qilib tashlashdi, katta-katta imoratlar qilib. Menimcha yaponlar keladi, o'sha yerga chiqirib, mamlakat qilib, bizga shu yerda turib turib, o'sha xor qilyapti. İçlerinde hani ko'p narsa o'sha paytda saqlanib qolgan bug'doylar bor edi, bilmadim ular nima bo'lib ketdi. Xumlar bor edi uning ichida. 1 metrga 1 metr qilib qo'yilgan paxta dovonlar bor, 1 metrga 1 metr. Bu juda noyob narsa bu. Mana Mingo'ri mamlakat bo'ldi, Choshtepa bunaqa bo'ldi. Endi buni ham dabdala qilyapti. Hisobotlar, xulosalar odatda ijobiy bo'ladi. Deputatlar esa xalq ichida bo'lib aniqlagani ularning dilida borlarini ochiqladi. Bu esa quvonarli garchi bu ularning vazifasi bo'lsa-da. Mazkur sessiyada muhokama qilinganlari, kelishilganlari ham shu yerda qolib ketmasa bo'lgani. Nargiza Bobojonova va Asror Ibrohimov yoshlar.